Assalomu alaykum Sardor us kanalini hurmatli tomoshabinlari, sizlar bilan men Islom Sardor. Biz hozir Farg'ona viloyati Quvasoy shahriga keldik va bu yerda O'zboy akam juda ko'pchilik tanisa kerak. Assalomu alaykum. Chorny Prins klublarini bugun 28-iyun mana Chorny Prins klublarini hozir terib sotuvga boshlandi. Yoz oyida bu klublarning chiqishi o'zi bir ajoyibdi. Mevasi, mana rangi, holatini ko'radigan bo'lsalaring haqiqiysiga o'z nomi bilan Chorny Prins mana. Mana qaranglar. Hozir bularni mana katta kichikligini ham ko'rsatamiz mana. Realni bu yerda mana mevalari bilan ko'rsatamiz. Xohlasalang mana mana bu yerda mana mevalari bilan turibdi. Mana bu yerda mevalari bilan. Hammasini mana shu yerdan uzildi va bu yerdagi holatga ko'chatlari sotilayotgan joylari ular haqida mana ma'lumotlarni Ro'zi akam o'zlaridan olamiz. Mana mana qulpinayda bunday uzadigan bo'lsak mana. To'ppa-to'g'ri. Kattagina mana shu ham mana. Qarang. Holatiga. Xo'p, hozir nech puldan sotishyapti-yu? Qish oylarida qanchadan sotishdi? Va mana yozin qishin qulpinay bo'ladi deganimga haqiqiy isbot mana bu. Qolgan qulpinaylar dam olyapti, lekin bu qulpinaylar o'zi mana bitta gullab o'zi boshladi. Mana bu yerda mana uni ham uzay. Ko'rsatyapman keyin o'zingni. Ha, natijalar mana qulpinaylar. Mana mana bu yerda ham bor mana. Qulpinaylar bu yerda juda ham ko'p. Hozir o'zimiz ham terib-terib mazza qilib uni sayliga keldik. Bu qulpinayni yeb yoshlikni bir eslasa bo'ladi, to'g'risini aytsam. Yab-yab. Haqiqatan ham Deyistu deydi, yoshlik. Ha, shuni eslatib yuboradi bu qulpinay bor-ku. Mana shirinlik. O'zining mevasini rangi ajralib turadi qolgan qulpinaylardan. Endi Ro'zi aka, bu qulpinay qanchadan sotyapsiz? Xullas, may oyida 15 sotib edim, sababi u payt sezon. Ha. Qolgan qulpinaylar ham pishadi. 15 mingdan berdim biz. Mana hozir bugun kelib turib, yoz bo'lgan hisobiga 30 ming, 35 ming, 40 minggacha oldi chiqyapti. Ha, ha. Oldi hozir 35 ming, 45 minggacha chiqyapti. Chiqyapti, xolosa. Yaxshi. Raqobatchi o'sha yo'q menda raqobatchi. Hozirga yo'q. Yo'q, bemalol mana shu tavsiya qilmoqchimanki, mana yo'lda hech qatim shu Samarqand, Buxoro qo'sh paytda umumiyda O'zbekistonga kelsa shu paytda hech kimni qulpinay bo'lmaydimi? Ha, bemalol bozorda xohlagan narxni aytib sotsa bo'ladi. To'ppa-to'g'ri. Demak, hozirgi sotayotgan paytlari bilan mana bo'lishdik. Ko'chatlarini, qandaylarini sotyapmiz hozir mo'ylovlarda? Mo'ylovlarni xudo xolasa, mana qarating mana. Birinchi mo'ylov mana. Birinchi, ikkinchi. Birinchi, ikkinchi mo'ylov mana. Ag'ani kesib olib tashlaysiz. Eng samara beradigani 1-2. 1-2 ni olib qo'ying, yo'q bo'lsa 1-2 ni olib qo'yinglar. Uni ham olib tashlagan yaxshi. Yaxshi. Men chekka olib qo'ysangiz, o'zi yerga o'rnashib, ildizlarni otib oladi. Keyin uni ko'chirib, kuzda ikkita joyda ekasiz. Qaysi oydan ekishni tavsiya etasiz? Xudo xolasa sentyabrda. Undan keyin boshlasa bo'ladi. Sababi bu rematant deyiladi bu. Rematant deyiladi faqat havo suvigan paytdan boshlab. Ha. Sentyabrda havo pasayadi-ku. Aha. Shuni boshlab xolasa deki oktyabr, noyabrda kitob havo yaxshi kelib tursa, qor bo'lmayapti-ku. To'g'ri. Eksiz, bizga eksiz qishda aylanasiga kelib turib, mart, aprelgacha ko'rasiz. Bu yerda o'zi qachon ekkansiz? Bu 22 noyabrda ekilgan. Noyabrda ekilgan. O'tgan yil, 2021 yil 22 noyabr kuni ekishni boshlangan. Do dekabrgacha ekilgansiz? Bunaqa. Boshda dekabr deganda. Dekabrda ekilgan. Demak, sovuq tushib qoldi-yu, dehqonchiligim deyishtirib, bemalol dehqonchilik qilib, yerlarni haydab, ozini buyerga umuslar solib, buyerga umusasiz yana ham gurkurab yashnaydi bular. Men o'zim ham uyga ekdim. Hozir bular bilan yana shartlashib qo'ydim. Xudo xolasa, uyimni 1 sotigiga yana berasiz kuzgi oyda deyaptilar. Ko'chat sotish sezonini endi sentyabrdan boshlar ekansiz. Sentyabrdan xudo xolasa o'zamiz yana. Narxlarini nech puldan qilamiz? Narxlar o'sha stabilni bir xilda. Endi odamlar shu ko'chatni mana o'yganlab o'sha o'zimiz somonda Qo'qon, Anjonda xalmalarim bor, shogirdlarim ko'pdi-ku. Ha. Telefon qilib Ro'ziga nech sotyapsiz desa, 2000 sotyapman desam, men 3000 beryapman deyapti. Ha. Endi ular mayli omadini bersin. Aytdim. Mana yaxshi kelmasam zo'r ekan. Ha. Duo qilishyapti ko'pchilik. Haqiqat bu narsa Telegramda ham tog'a ko'pchilik
Kechayam taket limon qilib, birinchi marta limon qilyapman o'sha olgandan beri. Zo'r narsa ekan, ham daromad, rasxod chiqarib, qancha foydaman deyapti. Qo'qon tomon ekan bu aka. Dasturxoningiz hech bo'lmasa bir tarafga turadi-da, yoz oyida ham, kuz oyida ham. Mana mana ko'ringlar mana, nima demoqchiman? Yoz oyida qulupni bo'lmaydi yoz masalan. Ko'ringlar. Hurmatli tomoshabinlar, mana endi bu ko'chatlarimizni qanday ekilish haqida sizlarga ozgina gapirib beradigan bo'lsak, mana bu yerdan qulpunaylar sobiq atibdi mana. Hamma joyda qulpunay bor. Tersayiz chiqaveradi. Beozor narsa. Mana qarang, qo'shimcha qilib ketaman, gulni ko'ryapsizmi? Ha. Ba'zi meva solib pishibdi, pishyapti. Yana mana gul, yana gullamoqchi ham. Yana mevalar, ha, yonida o'zi sobibdi ham, ha. O'zi mana sobolyapti, o'zi harakat qilyapti. E, gullamoqchi ham bo'lyapti, qarang mana. Mana. Mana ular o'zi tayyor emas, o'zi sovoradi yaqinda, pishiboradi. Bir shoqida. Sanay mashina nechta bor taxminicha? To'xtang mana, mana shuni sanayman. Tak, 1, 2, 3. Bu bir tup bu hammasi. Ha, tupni sanayman. Bir tup bu. Xo'p, sanaydigan bo'lsam, bayda mana tayyorini ham uzyapmiz. Mana bu yerda ko'pda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Gullay turgan sanaganim yo'q. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 ta. O, tagida ikkita qolib ketdi. 25 ta, 26 ta. Bu gullab bo'lgani, va mana bu bilan 27 ta. Mana hozir bitta uzganimiz bilan. U adashgan gul pullamay 30 ta ham deyana. 30 ta bir donada. E, hech bo'lmaganda 15-20 gram chiqadimi mana shu? Ha, ko'p chiqadi. Shunaqa chiqadi. Bu hisoblasangiz O, bunu qanday ekish sistemasini aytib bersangiz. Ekish sistemasi men hozir sizga tushuntiraman mana. 70 agat. Aha. O'sha xalq ko'p so'raydi mana 70 agat mana shu. 70 agatni o'rta qismi ekiladi. Aha. Sababi hozir maydan mo'lyo tashlaydi, bag'dan mo'lyo tashlaydi. Oralig'i bir qarach. Ora bir qarach. Aha. Bitta biz 10 sotqa 800 ketadi shuning uchun. Biz 10 sotqa 800 ketadi. Adashib ketdim. Bola tashigan bolalar yoniga qo'yib qo'yib turib, kech kuzda keyin sakanchiga o'tkazadimi yo'q shuni ko'chirib ekib olsa ham bo'laveradi degani. Shu bir qarash 70 agat. Adashmasin. Ekish davrida yana qayta aytib qo'yay, o'tgan safar ham aytganman. Umuman go'y solmaydi ekish davrida. Aha. Bahorga chiqib solinaveradi. Yo'q, o'sha 10 kundan keyin mana 15 kundan keyin gullash boshlagan davrda keyin solsa hech nima bo'lmaydi. Ha. Hozir yangi davrda solib qo'ysa, ekilgan davrda solib qo'ysa tomirga kuydirib qo'yadi. Kuydirib qo'yadi. Demak, yerga o'rnashib bo'lgandan keyin bemalol go'ngni solsangiz, har qancha go'ng solsangiz ham ko'taraveradi. Yana bir narsani aytib o'tay, ko'pchilik go'ng so'raydi, nimaga hozir yozda eksa bo'ladi-ku deyapti. Bu deyishdi, ko'pchilik aytadi shu gapni. Mana men sizlarga shuni tushuntirib beray ko'pchilikka. Bu rematani sor deyiladi bu. Rematani sortlar faqat bahor yoki kuzdan boshlab ekiladi. Ha, berga yilda bir marta beriladigan qulpnaylar yozda ekiladi bu. Shu ko'pchilik mendan so'raydi, shu aytib o'tib ketdi shu dar qaytdi. Ana ma'lumot sizlarga. Yaxshi, men hozir mana sizga kecha bo'lgan narsani aytib beray. Zagaz kecha ham zagaz bo'ldi. Har kuni surib terlayapti kuniga. Zagaz bo'ldi. Men sizga prosta demoqchimanki, mana kecha 40 kilo qulpni berdim. Joylikini xaridorlarimga o'ylayapsiz. 30 mingdan sotasiz. Hisobingizni olasiz 40 kilonisiz. Qancha bo'lib ketadi? 1 million 200 bo'ladi. Bir kunda 1 million deng. 1 million 100 dollardan soqqa. 100 dollar. Necha sotdikdan? Hay, o'sha 50 sotik bo'lsa, tepa pastga tushib, qaytib tepaga tushguncha. Yana o'zi pishib qoladi deng. Ketdi aylanib. O'zi narxlar ham oshib boradi kuzga borib, mana narxlar ham oshib boradi. Mana hozir 35 ming 40 ming sotilyapti, to'g'ri. Endi o'ylaysiz, hozir avgustga borib, o'sha sraz 50 ming, yana sentyabrda o'sha 80 90 100. Ag'i 200 qishgacha mana 200 ming so'mga chiqib ketib qoladi. Mana siz bitta narsa idea berib ketdingiz sizlarga mana. Mana sentyabr oyida sizlarga aytmoqchimanki, mana sentyabrda 100 ming bo'lsa, oktyabrda bu safar qimmat bo'lyapti o'zi bu yil. Voy, ko'p joyda dollar bo'lib ketdi-ku. Bu yilgina sentyabr svejiy. Ani xudo xolasa, Alloh xudoyu, sentyabrda 100 ming, noyabr oktyabrda 150 200. Xullas 200 ming bo'lsa, 1 kilosa. Bo'lsa 1 kilosa. Qo'yoq suyimni chachib yorsangiz, choyimni chachib yorsangiz. Qaraysiz. Mana yozga ham chachib yorsak-a? Yo'q, yozga emas, faqat sentyabr bag'i. Faqat sentyabrda bu yog'iga. Yo'q, hisoblaysiz. Kuniga 30 kilo deydik. Ko'p chiqadi o'zi. 30 kilo misol oldim, xohishim mana. Aha. Qarang, 30 kilo bo'lsa, necha bo'ladi, ko'ring.
kuni 40 mingdan. Baz 100 mingdan. 100 mingdan hisoblaganda. Yo, 100 mingdan. Bir kuniga misol uchun mana 30 kilo bo'lganda ham eng minimali 100 mingdan bo'lganda 3 million so'm pul bo'ladi. Bir kunda. Bir kunda. Endi uni 3 oyga bo'lib yuboring. Endi 3 oyga bo'ladigan bo'lsak 90 kunga 100 kun deganimizda ham u yoqqa ketdi 300 million daromad olib ketib qoladi. Ana yo'g'imdan chaqma bo'lsa 200 ming bo'lsa ham 100 ming bo'lsa ham misol endi. Ha, o'rtacha. Bor-da, daromad. Aslida bor narsa. Kuniga misol uchun mana 30 kilodan bo'lganda ham hozir 40 mingdan sotyapmiz, 35 mingdan sotyapmiz deyapti. 30 mingdan bo'lganda ham 900 ming, salkam 1 millionga yaqin. Bir oyga hisoblaydigan bo'lsangiz 30 million daromad degani. Bu mevani o'zidan. Endi ko'chat bor u yerda 2 ming so'mdan ko'chat. Bu har biri o'zidan 4 ta 5 ta moylov chiqaradi. Uni orqasidan buni namliklari mana hozir suv qo'ygansiz. Qanaqa alay qilish kerak o'zi namligini olib borish kerak. Namni yashirasan yaxshi gapirib qoldingiz. Mana qara endi. Agar qurib qolgan bo'lsa, qurmay, o'sha orqaga qarab ishlaveradi orqaga qarab. Ha, orqaga ishlaydi, quruqroq bo'lsa yera. Iloj bo'lsa zag emas, faqat kecha suv qo'yildi mana shu yerga ham. Mana zag zag emas mana. Ha. Hozir shuna nam qochishiga bitta o'rda namni quritib olib turib, keyin bitta suv qo'yib yuborsangiz ishlab ketadi. Doim quritib qo'ysiz, hosilata bermaydi hosil. Tushunarli. Toshni qarayman shu yerda. Ana shunaqangi toshlar bor joyda mana bo'lib yotibdi mana toshlar. Agar men demoqchiman, ana shu yerda buni o'rniga, bu yon xudoga chiqyapman emas, bunga yaxshi qor to'payir bo'lsa, undan ko'p daromad olasiz. Undan ko'p-a? Qarang mana, qay dara orasiga daromad qilyapti daraxt. Ha, daraxtdan tashqari yana daromad. Katta bo'yguncha bundan foydalanib turaman men. To'p-to'g'ri. И qolganlarga mana mana shuncha ko'chatlar yetkazib berilyapti. Dastavkalari qanday aka? Dastavka mana misol toshingacha bo'lsa, 1000 ta oshiq bo'lsa, toshingacha o'zim beraman pulini. Ha, 1000 tadan 8000 ta bo'lsa, uyga dastavka qilib beraman. Ha, uygacha boradi. Ikkita ham o'rgatib qo'yasiz. Uyga ikkita ham o'rgataman. Yo, yo. Ana, undan kami bo'lsa, kelasiz mashinangizga shunday hisob turib olib ketsangiz bo'ladi. Ko'chatni ustida turib olib ketasiz. To'g'rimi? Bemalol bexijolatchik. Men sochim ekkanlar ham, sot ekkanlar ham menga to'g'risi bor, maqtanishmasi, mana shu duh osmonda hammasini bor. Gap yo'q. Baraka topsin. Va shu qatori siz ham boshlashingizni taklif kiritib qo'yaman. Qolgan savollar bo'lsa, sizga murojaat qilishaman. Bemalol bexijolat. Sog' bo'linglar. Gap yo'q.